वो लड़की कल किसी और के साथ निकल गई। ना कर यार। Meni qornim ochib ketdi. Soat nechida og'iz ochamiz? Menimcha soat 8 da. Qara, anavi kishi ovqatlanib o'tiribdi. Ro'za tutmadimikin? Ketdik, o'zidan so'rab ko'ramiz. Amaki, siz ro'za tutmadingizmi? Axir Ramazon oyi-ku. Amaki, axir ro'za oyida-ya. Nima bo'pti o'g'lim? Men ro'zadorman. Faqat suv ichib turaman va yemak yeyman. Axir bu mumkinmi? Qanday qilib? Ha, men yolg'on gapirmayapman. Men hech kimga yomon nazar bilan qaramayman. Hech kimni so'kmayman. Hech kimga azob bermayman. Hech kimga hasad qilmayman. Men haromdan yiroq yuraman. Va o'z majburiyatlarimni sidqi dildan bajaraman. Faqat oshqozonimdagi xastalik tufayli yemakdan tiyila olmayman. Sizlar ro'zadormisiz? Yo'q. Biz faqat kunduzi yemak yemaymiz xolos.